Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat salomatlik tilab. Biz bundan oldingi videolarimizda aytib o'tganimizdek, qo'chqorlarni videosini sizlarga namoyish qilib o'tib ketamiz. Qo'chqorlarimizni har bittasini chiroyli qilib sizlarga aniq qilib ko'rsatib o'tib ketamiz. Qo'chqorlarimiz hammasi yosh, paychuzu, soqchora, panji, hammasini sizlarga aniq-aniq qilib ko'rsatib o'tib ketamiz. Qo'chqorlarimiz juda yaxshi sifatli narsalar, birodarlar. Sifatiga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Biz men bu yerda o'zim ko'rib, qo'chqorlarni ko'rib o'zim to'g'risi dam olib ketaman mana bu yerga kelib. Bilganlar, bilmaganlar uchun ma'lumot aytib o'tib ketaman. Kecha paytdan bozorga yurganimda ham aytmagan ekanman. Men Tojikiston safarida bo'lib keldim. Tojikistonda 3 kundan ko'proq vaqtimizni o'sha yerlarda ko'rib keldik va u yerda o'sha ko'pchilikka tushunganidek o'sha videolarni ham qo'yib berdik. Biz Tojikiston safarida edik. U yerdagi fikr mulohazalar bilan, taassurotlar bilan gruppalarda har kuni o'rtoqlashyapmiz va bu borada shu suhbatlar qilyapmiz. Ushlang qo'chqorimizni. Birdan uchrang. U yerdagi qo'ylar, qo'chqorlar hammasini ko'rib keldik. O'shaning uchun qo'rqmasdan, ikkilanmasdan qo'chqorlarimizning sifatini maqtashga arzigulik qo'chqorlar borligi uchun o'zimizni bemalol qo'rqmasdan maqta olamiz. Demak, ketdi qo'chqorlarimizni qo'chqorimizni bo'yi, demak 91 santimetr, 92 santimetr chiqyapti. 92. Demak, belini o'lchaymiz, shoshmang, belini o'lchaymiz. Bunaqasi qo'ying, teskari aylantiringiz. Ana shuni. Demak, ketdi. Bunaqasi mana qo'yildi. Bunaqasi ham xuddi shuncha ekan. Demak, 92, 94 ham chiqyapti. Tishini ko'ramiz qo'chqorimizni. Mana endigina 2 tishni yorgan qo'chqorimizni bo'yi demak 92 santimetr. Dumma ko'rinishlari, atrezlari yo'q, dumaloq tep-tekis chiroyli qo'chqorlarimiz 40 va yunglarni mana ko'rsatib o'tdim. Ustlarini kengliklarigacha ko'rsatib o'tib ketaman. Qo'chqorlarimiz juda qirriq yunglari sifatli qo'chqorimiz. Mashalloh, ko'z tegmasin. Demak, narxlar borasida ta'kidlab o'taman. Narxlarini aytib o'tib ketmaymiz. Bular juda ko'pchilik noto'g'ri tushunyapti. Buncha pulga buncha go'sh beradi yoki sigir beradi degan narxlar bo'lyapti. Lekin mana shu bo'lmasa, o'sha siz aytadigan go'shli qo'chqorlaringiz chiqib kelmaydi. Albatta, bular zot uchun urug'likka chiqaravering. Zot uchun urug'likka. O'shaning uchun bularda narxini bemalol ushbu telefon raqamlarga bog'lanib, bemalol o'zlari bilan kelishib, gaplashib olaverasizlar. Bularni qo'ylarga qo'shib zot olinadi, birodarlar. Bularni chaqilmaydi. Bularni pulga, go'shga, boshqa narsaga chaqilmaydi. Albatta, to bular go'shga so'yilib ketganigacha bulardan qancha manfaat olib, qancha foydalanib olsak bo'ladi. Ushlang qani buni ham. Demak, ushlang. Hop. Demak, qo'chqorimizni ushlab oldik. Demak, bo'ylarini ko'rsatamiz. Ketdi metrimiz. Mana qo'chqorimizni bo'yi 94 santimetr. Demak, bu nimasini oching? Tishini oching. Tishini ochamiz. Mana u qo'chqorimizni baquvvatligini. Bu ham endigina 2 tishni yorgan qo'chqorimiz, choriga o'tmagan mana. Mana 2 tish qo'chqorimiz. 2 tishli qo'chqorimiz, bellari ham uzungina, yog'ongina, sifatlari yaxshi, ko'kraklari hamma yoqlari joyida, bir qulog'ida eni yo'q, uchida sharrasi bor, eni bor albatta. Buni ham dummalari yaxshi, o'zlari tekis, katta yirik qo'chqorimiz. Ketdi. Qarang. Keyingisini ham olib chiqib ko'rsatamiz. Har bittasini sizlarga o'lchab ko'rsataman. Mashalloh deydigan qo'chqorlarimizdan yana keldi. Mana bu qo'chqorni mana qanday qilib siz go'shtli puliga chaqishingiz mumkin? Aqli xushi joyda odam albatta tushunadi. Bizdan qo'chqor ololmagan insonlar yoki qo'chqorga tushunmagan insonlar o'sha negativlar bildiradi, lekin biz negativlarga e'tibor qilmaymiz. Chunki bizning yo'limiz uzoq yo'lni, uzoq maqsadni ko'zlaganmiz. Yurtimizda, O'zbekistonimizda sifatli chorvachilikni yo'lga qo'yilishiga mana shunday o'z hissasini ko'rsatib yordam beradigan ushbu do'stimdan albatta men xursandman. Ushlang qani buni ham. Mashalloh, ko'z tegmasin qo'chqorimizga. Ushlatmaydi o'zini bular. Yashang. Ali, epla olasizmi? Qo'chqorni oldida siz maydingni bo'lib qoldingiz-ku. Oldini sal menga qarating-da. Oldini menga qarating. Ana shuni, hali ham, hali ham, hali ham, hali ham buring. Ana shuni. Ana shunday yashang. Qo'ying metrda.
Ana uni turishini qaraysizlar qo'chqorimizni. Maşallah. Demak 7 metrimiz qo'yildi. Qo'chqorimiz 98-97 santimetre ekan. Bo'ldi, tishini oching. Tishini ochamiz. Demak qo'chqorimiz hali tish yormagan qo'zi ekan. Tish yormagan, ikki tishni yormagan. Demak hali tish yormagan qo'zi qo'chqorimiz, to'xli qo'chqorimiz. Maşallah, ko'z tegmasin. Mana buni olib borib ana zotga ishlating. Baraka toping. Olgan kishi ham lekin baraka topadi. Haydang. Keyingisini ko'rsatamiz. Maşallah. Bu qo'chqorimizni qancha reklama qilib, qancha ko'rsatsak ham lekin arziydi haqiqatan ham. Maşallah. Keyingisini ko'rsatamiz. Oching eshikni. Xo'p. Nima deyapti bu menga kelib? Haydang. Demak, devam etmemiz biz qo'chqorlarimizni ko'rsatishdan bellari uzun ve yana katta qo'chqorlarimizdan. Obuni yosh qanaqa ekan-a? Bu ham shakeni chiqqan-a? Bo'ldi. Ushlangani tishlarini olib ko'rsatamiz. Voy, uni kallasini yirikligini uni. Burunlarini. Yeplab bo'lmaydi-ku uni. Demak, biz qo'chqorimizni ushlab oldik. Demak, metrimizni qo'ydik. Maşallah, ketdi. Mana metrimiz qo'yildi, qimlamaymiz. Demak, 96 96 ekan. Tishini ochamiz. Metr ushlang. Tishini ochamiz. Va. Ikki tishni eng yorgan qo'chqorimiz. Mana uni kallasini qaraysizlar, uni qara. Mashalloh, ustiga bitta qo'l qo'yamiz. Mana qo'chqorimizning kengligi. Mana. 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 Dumma kengligi. Maşallah. Üstüne mayalı metre koyalımız. Demek metremiz 1 metre iken de. Koçkorumuz 1 metre iken. Gel yok. Maşallah. Ayaklarını kinligine bunu. Ne arkasını kursatın kanı. Oldu arkası kinligi. Yoğunligi. Koyurin mayalı. Koyurin kanı. Albatta koçkorumuz cüde sıfatlı. Maşallah. Koyularga koşulsa. Anca koyuda koşarıp. Yakşı sıfat. Boyaga koyularga. Bundan oldingi videolarimizda qo'ygan qo'chqorlarimizga, qo'ylarimizga agar qo'yilsa, mana shunday o'ziga o'xshagan yaxshi qo'chqorlarni chiqarib beradigan. Birodarlar, like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Har biringizga mana shunday qo'chqorlar nasib qilsin. Demak, ketdi. Keyingisini ko'rsatamiz. Eshikni yoping. Demak, birdaniga ushlab olib chiqmasak, qo'chqorimizni eplab bo'lmay qolyapti. Ancha bizni og'riq qo'ydi. Metrda birdan tishini oching qani. Oldin. Demak, qo'chqorimiz, ikki tish qo'chqorimiz bu ham, mashalloh. Ikki tish qo'chqorimiz, qo'ying metrda. Nomer 1 qo'chqorlarimiz bizda, lider qo'chqorlarimiz, mashalloh, ko'z tegmasin. Maqtashga arzugulik, aytishga arzugulik, qo'chqor desa qo'chqor nomini oqlaydigan qo'chqorimiz. Demak, bo'yi metrda qo'ydik. Demak, qo'chqorimiz bo'yi 95, 96, 96 ekan. Xo'p. Mana qo'ya qo'yib, qo'ylar qo'chqorlarimizni eniga ham ko'rsatib o'tamiz. Qo'chqorlarimiz agar shuna quloqlasam, quloqchimga yetar yetmas bo'lib qolsa kerak, juda yo'g'on ekan. Bunaqasiga ham yo'g'on ekan. Beli ham, qorni ham, har tarafi, oldi, orqa, tekisligi. Mashalloh. Agar quramizga mana shuna qo'chqorlar bezatib tursa, ishdan kelib, dam olib, to'rtta hashaydi berib hashaydiye bo'lib yuziga qarab turganda butun charchoqni chiqarishi albatta juda yaxshi. Demak, ketdi. Keyingi qo'chqorimiz. Yana yakka-yakka qilib tushirishimizga sababiki, qo'chqorlarimizni mana shunday nima qilishdan oldin, olishdan oldin bitta screenshot qilib tushirib, tashab mana shu qo'chqorni men olaman deb murojaat qilishlaringiz juda oson bo'ladi. Demak, yana bir ovni ushlab chiqarib oldik. Tishini ochamiz, tishini ko'ramiz qo'chqorimizni. Ikki tish qo'chqorimiz, ya'ni oching ana shuni. Ikki tish qo'chqorimiz mana bo'ldi, ko'rindi. Tishlarini zubochkaga yuvganga o'xshab oppoq chiroyli bo'lib turibdi. Bering metrda. Bu ham ikki tish qo'chqorimizni. Metrimiz qo'yildi. Demak, bu ham chiqyapti 95, 96, 95. 95 ekan bu qo'chqorimiz ham. Mashalloh. Qo'yiring endi. Qo'yiring. Aha. Juda yaxshi. Güzel. Qo'chqorimiz juda baquvvat. Ushlaganda u odam eplab bo'lmay qolyapti. To'g'risi.
Maşallah. Uncha uncha qo'ydi. Chachimaydigan qo'chqorlar, dumalari ham juda zo'r kelgan ekan qo'chqorimizda. Maşallah. Biz endi bu qo'chqorlarni ko'rib-ko'rib ko'zimiz o'rganib ketganda, ko'zimiz o'rganib ketgan. O'shaning uchun ja ortiqcha maqtama bormaymiz. Mana shu qo'chqor zo'r, qo'chqor zo'r, tamam, sifatli, sifatli. Oladigan odam darrov va farqiga borib oladi qo'chqorimizda. Ketdi, keyingilari. Daje dummalarida atrizlar yo'q. Hamma yog'i juda zo'r kelishgan. Qamang. Ushlang, mahkam ushlang. Mana qo'chqorni oldida odam nima degani bo'lib qolganini ko'ringizlar. Qo'chqorni yirikligiga, kattaligini sherdan baho berib olaverasizlar. Mana odami qayerdan kelyapti? Qo'chqor odamni ol, odam qo'chqorni oldida qanday bo'lib turibdi? Bering metrda. Asta-asta, qo'rqitmay sekin bering, qani metrda qo'ydik. Metrimiz qo'yildi. Demak, bu ham 90 necha ekan hozir? Qaytadan ochamiz. Mana metrimiz qo'yildi. 93 94 ekanda bering mayli. Tishini ochamiz. Qo'y sizni chappa qilar, halol yiqitadi shu. Demak, har ikki tishda ham yormagan ekan, tish buzish davriga kelib, tishni yorishda boshlayapti. Mana hali mana bu qo'zi tishini oxirgisi qiyshayib hali tushib ham ketmagan hali. Mana ey tayda mana aylantirib kelyapti endi. Qo'yavering. Qo'yavering qani. Hali tish yormagan, yo'q endigina ikki tishni yorgan. Bu qo'chqorlarimizni bu darajaga kelishi albatta bu qo'chqorlarimizni, qo'ylarimizni nasli yaxshiligini, yaxshi nasldor qo'chqorligimizni, qo'chqorlar bizda hali ko'p borligini, albatta biz boshqalarga buni o'sha bemalol ilinib sotishimizni o'zi juda yaxshi ishlar bo'lyapti. Biz yana qaytarib o'tib ketganmiz, yurtimizda O'zbekistonda sifatli chorvachilikda yo'lga qo'yish uchun qo'limizdan kelgancha albatta biz xizmat qilamiz, birodarlar. Qamang, bora yana bitta, oxirgisimi? Bo'ldi, keyingilarini ko'rsatamiz. Yana qo'chqorlarimiz bor, birodarlar. Demak, ketdi. Yana bir qo'zi qo'chqorimiz. Xo'p, tishini oching qani. Bu qo'zi qo'chqorimizni mana. Qo'zi qo'chqorimiz, metrni qo'yamiz. Dumalari ham juda yaxshi kelishgan ekan-a. Demak, qo'chqorimizda bo'yi 86 sm ekan. Qo'yavering. Quloqlari butun ekan, ha. Quloqlari butun ekan. Ana dumma, ana qo'chqor, ana oldi orqa. Hali bu ularga nisbatan tish yormagani bilan ularga nisbatan 5 oylik farqi bor orasida. Ular tish yorish arafasiga yaqin kelganlari ham bor. Bu hali endigina menimcha bo'lsa shu 9 oylik, 8 oylik atrofida bo'lsa kerak. 9-10 oylikmi? Demak 9-10 oylik deyapti Asrorbek do'zlar. Demak 9-10 oylik. Bo'ldi, egasi nima desa shu. Mashalloh. Ana qo'chqor qo'y. Mashalloh. Xo'p, yana bir qo'chqorimiz, mana yigitchamizni o'zi bir amallab ushlab oldi. Xo'p, ana shunday. Bo'l, o'zi ushlang, eplay olmaydi baribir. Ushlang. Bola olmaydigina bo'lib qoldi qo'chqorni oldiga. Demak, bu yoqqa nima qiling? Tishini oching qani. Tishini ochamiz. 4 tish qo'chqorimiz metrda olib keling. 4 tish qo'chqorimiz, bular uje yog'onlashib boshlaydi qo'chqorlarimiz. Uje yog'onlashib boshlaydi. Demak, qo'chqorimiz 94 sm, 93 ham deymiz. 93 94 sm. Tishlarni ko'rsatdik, qo'chqorlarimiz yog'ongina dumalari yaxshigina kelishgan, juda chiroyli ekan qo'chqorlarimiz. Hayding qani? Aha. Urmaydimi? Ya, urmas ekan, hazillashar ekan. Mashallah. Mashallah. Haydan keyingisini ko'rsatamiz. Ha. Tortib ketibdimi? Ushlab tura olasizmi? Metrni qo'ying qani, oz ko'ramiz. Ha, qanday ushlab turar ekan? Qo'ying metrni. Demak, metrimizni qo'ydik. Ushlamaysiz. Qo'ldan. Aha. Qo'ldan. Qo'ldan. Metrni qo'ydik.
Hop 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 hop. Uşurması eken barbar. Kuşu izletmeydi. Gördünüz mü? Uşlayayım ben de sizi. Hazır. Koyayım yeterde. Demek koçkarımızı boyu 1 plus. 1 metre plus. Dişini açın. 4 diş koçkarımız. Ha, en iyi organ. Hala okur geçe. Tullık çıkıp uspet kımagen dişlerim. Maşallah. Mana koçkarımızı yoganligi. Hala bunlar. Bunlar arrık hala. Arrık. Arrık hala. Mana şeyler bilmiyor. Hala et kütarmagen, et tülmagen halatı da koyurin gana. Uzun dedi ki, bir ön, bir ön beşte bu sekere yapı açtı. Haa, yakşı. Haydi en kanı bir dakika. Haydi. Aha. Maşallah. Haydi. Ama şimdi. Yaşa. Maşallah. Kusteyim aslan koç korumuzga. Kamay bunu seki yengisini kusteyimiz. Bunu derdi ütiş. Erkak toy. Mazza mazza mana buzoqqa mazza. Qo'chqorlar ham o'sha qir o'tiradi. Erkak erkak. Voy rosa erkaladim bu erkak ekan o'zi. Yaxshi ko'raman bu zaychalarni. Gapga tushunadi mana shular. Demak, ushladingizmi? Yaxshi. Va. Odam havasini keltirasizlar. Chin oching qani. Bir an okur geçe çıkıp olmadan 4 diş eken 4 diş demek metrede verin. Metrede koyup verin. Yani yatı olup da bir an. Özün yatı olup da şuna kasegeyem demek çıkıp da 96 santimetre çıkıp da. Hala bu 1 metre yetadı. Anlık yetadı. 1 metre yetadı. Uzunligini kurmadık uzun eken lekin ha. Uzun eken bu. Bu anca uzun eken bu. Ana shu ikkitasi bir-biriga oldimdan keyin yetib olgan ekan. Mashallah. Mana. Haydan qani, soyaga ham haydan qani. Ko'rishga va soyaga ham ko'rsatadi qani ana shunday. Ay yashang. Haydan. Ana shunday. Bo'ladi. Bo'ladi. Demak, keyingisini. Mashallah. Demak, chiqarib oldik. Keyingisini ham. Bu undan ham yo'q ekan-a. Undan ham yo'q ekan-a. Qani? Metrni qo'ying qani. Ana shunday. Metrimiz qo'yildi. Demak, bu ham 1 metr ekan-a pashta. 98 ekan. 98 ekan. Tishini oching qani. Bu ham oxirgi 4-chi tishni chiqarib uspet qilishiga sal qopdi, tekis bo'lishiga bo'ldi. 4 tish qo'chqorimiz, demak, 2 yoshga to'lgan qo'chqorimiz. 2 yillik qo'chqorimiz. Mana. May degani qo'zi, boya ko'rsatgancham uni oldinga qo'ygan videolarimizdagi 4 oylik qo'zilarni qarabsizki, yana 1,5 yildan keyin, ya'ni 2 yoshga to'lgandan keyin mana shunday qo'chqorlar sizlarga olib chiqib, yaxshigina naslga, zotga chiqarib beradigan qo'chqorlarimiz. Albatta, mana shunday qo'chqorlarimizni yaxshi-yaxshi qo'ylarga qo'shib, yaxshi-yaxshi naslga, zotga o'zingiz mana bunday qayerdagi qo'ylarni emas, yaxshi zotdorini olib 10 ta emas, 4 ta qilib, 20 ta emas, 4 ta qilib, 10 ta qilib mana shunday yaxshi foyda daromad qilishingiz mumkin, birodarlar. Demak, ketdi. Qamaymiz buni ham. Demak, birodarlar, hammasini hozir chiqarib, yana birdan ko'rsatamiz. Ana shu 3 tani ham haydab chiqing-da birdan. Hammasini birdan tuda qilib ko'rsataylik. Hozir. Hayding. Hey. Mana birodarlar, oxirgi 4 ta qo'yganimizni yana bir joyga qilib ko'rsatayapman sizlarga. Mashalloh, mana 4 ta qo'y, 100 ta 4 ta qo'chqor 100 ta qo'yga qo'yib, mana sizlarga juda 1 yildan keyin katta
Yaxshi nasldor chorvachilikda sifatli chorvachilikda yo'lga qo'yish uchun mana 4 qo'chqorni birdaniga olish ishtiyoqi borlar albatta. Albatta, hammasi puli ham o'ziga yarasha. Ertaga siz bulardan yaxshi qo'zilar oladigan bo'lsangiz, albatta siz o'zingiz mana shunday narsalarni olib chiqib, xalq manfaatiga siz ham mana shunday bizga o'xshab taqdim qilsangiz, ko'rsatsangiz, yurtimizda sifatli chorvachilikda yo'lga qo'yishda hammamiz birdaniga hamjihat bo'lib ko'proq yondashsak, albatta narxlar ham yengillashib, narxlar ham albatta tushib qoladi. Mana shuna birodar, har biringizda, chorvalaringizda yana aytib o'tib ketdim. Mana shunday barakali hisori qo'y qo'chqorlarimiz nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.